Toleybergen Qayıpbergenov 1929 yıl 7 mayda Qoraqalpoq zaminida Kegeyli tumanining Shortanbay shaharchasida tavallud topgan. Qoraqalpoq Davlat Pedagogik Institutini tamomlagandan so'ng ko'p yillik ijodiy va tashkilotchilik faoliyatini Qoraqalpoq Milliy matbuot rivojiga bag'ishlab Qoraqalpog'iston Jaslar gazetasi muharriri, Qoraqalpog'iston nashriyoti direktori, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi huzuridagi radio eshitirishlar va televideniya qo'mitasi raisi, matbuot poligrafiya kitob savdosi bo'yicha davlat qo'mitasi raisining o'rinbosari kabi mas'ul vazifalarda sidqidildan mehnat qildi. U 1980 yildan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi Yozuvchilar uyushmasining raisi lavozimida samarali faoliyat olib borib, Qoraqalpoq adabiyoti va san'atini rivojlantirish, yosh shoir va adiblarni tarbiyalash ishiga katta hissa qo'shdi. To'lebergen Qayıpbergenov jamoat ishlarida ham faol ishtirok etib, bir necha bor Qoraqalpog'iston Jo'qorg'i Kengesi va Nukus shahar kengashi deputatligiga saylandi. To'lebergen Qayıpbergenov o'zining yarim asrdan ziyod davom etgan yozuvchilik faoliyati davomida katta sermazmun ijod yo'lini bosib o'tdi. O'z asarlarida Qoraqalpoq xalqining tarixi, bugungi hayoti, milliy qadriyat va an'analarini yuksak mahorat bilan tarannum etdi. Uning qalamiga mansub Rahmat muallim, Sovuq bir tomchi, Kotib, Qoraqalpoq qizi, Manambi afsonasi, Baxtsizlar, Gumrohlar singari qissa va romanlar Qoraqalpoq dostoni trilogiyasi adabiyotimiz xazinasidan munosib o'rin egalladi. Bu asarlarning aksariyati jahondagi ko'plab tillarga tarjima qilinib, bir qator nufuzli adabiy mukofotlarga sazovor bo'lgan. Jonkir adibning keyingi yillarda e'lon qilingan publitsistik chiqishlarida mustaqilligimizning ma'naviy asoslarini mustahkamlash, Qoraqalpoq zaminida amalga oshirilayotgan ulkan o'zgarish va yangilanishlar jarayonini aks ettirish, bag'ri keng xalqimizning bunyodkorlik mehnatini ulug'lash, Orol muammosiga jamoatchilik e'tiborini qaratish mavzulasi alohida o'rin egalladi. Atoqli yozuvchining adabiyotimizni rivojlantirishdagi xizmatlari davlatimiz tomonidan munosib taqdirlandi. U Qoraqalpog'iston xalq yozuvchisi, O'zbekiston xalq yozuvchisi faxriy unvonlari, Shuhrat medali, Do'stlik va el-yurt hurmati ordenlari bilan vatanimizning oliy mukofoti bo'lgan O'zbekiston qahramoni unvoni bilan ham taqdirlangan.